Qizlarjonlar, shunaqa chiroyliman deb, badanga yoqadigan yumshoq бутырка, qizlar. Маечка si ham uzunligi mana shu yerda, juda chiroyli, badanga yoqib, shunaqa, nima deydi, yoqimtoy narsada. Вот o'zinglar kiyganinglarda taninglar his qilganda bilasizlar. Украшения lari bor, toshlar bilan bezak berilgan. Mana oyilarga, buvilarga olib beringlar. Man dam olgani borganda, chet ellarga sayohatga chiqqanlarida bitta krossovkalar bilan, anaqalar bilan zo'r turadi. Juda chiroyli. Nima deb sizlarga ta'riflashni ham bilmayman. Размер lari 42dan 48gacha. Man 42sini kiyib ko'rsatdim. Shunaqa удобный, yumshoq и jonni rohati. Kelinglar, hammanglarni kutaman. Shunaqa chiroyli model, qaranglar, qizlar, badanga yoqadigan yumshoq narsa, joninglarni rohati, juda ajoyib model. Качество sini nima deydi, описать qilib berolmayman. Judayam badanga yoqadigan narsa, zo'r. Кофточка si shunaqa chiroyli, qaranglar. Shimi ham juda, materiali zo'r, качество si zo'r. Рабочий кармашка si belida, резиночка da, удобный da. Qayta qayta aytamanku, shunaqa chiroyli. Mana koftasi ham juda chiroyli, qizlar. Qayerga kiysanglar ham, любой joyga kiyishga yaxshi, kundalikka ham yaxshi и tadbirlarga ham yaxshi. Toshlari bor, juda chiroyli, bayramona, shunaqa ajoyib model. Kelinglar, qizlar, hammanglarni kutaman. Shunaqa chiroyli modellarimiz bor. Qizlarjonlar, shunaqa chiroyli, badanga yoqadigan yumshoq narsa. Buni yenglarini qaranglar, chiroyliligini. Xohlasanglar, kichkina qilib olsanglar bo'ladi, xohlasanglar, tushirsanglar bo'ladi. Ajoyib model, juda chiroyli. Кофточка si shimini beli резиночка da, judayam badanga yoqadigan yumshoq narsa. Рабочий кармашка lari bor, beli резиночка da, пуговица lari shunaqa chiroyli, judayam chiroyli, badanga yoqadigan yumshoq ajoyib model. So'z topolmayman ta'riflashga. Kelinglar, qizlar, hammanglarni kutamiz. Размер lari 42dan 48gacha. Bilishim, mana oversize. Man 42sini kiyib ko'rsatdim. Hammanglar joylar, shunaqa chiroyli model, qaranglar, zo'r narsa. Satin bu, qizlar, paxta bilan пена aralashgani, judayam chiroyli. Shimida рабочий кармашка si bor, beli резиночка da, пуговица lari shunaqa chiroyli, ajoyib model. Размер lari 42dan 48gacha. Man 42sini kiyib ko'rsatdim. Размер размер ga yurar ekan, qizlar, lekin judayam chiroyli. Kelinglar, hammanglarni kutaman. Shunaqa chiroyli modellarimiz judayam ko'p. Qizlarjonlar, shunaqa chiroyli model, qaranglar, kiyganda judayam chiroyli. 44, 42si sotildi. Man 46sini kiyib ko'rsatdim. Shunaqa chiroyli. Hozir 46 bilan 48i bor, qaranglar, ajoyib model, yumshoq, yengil, badanga yoqadigan. Boshqa ranglari ko'p, boshqacha modellari ko'p. Kelaveringlar, hammanglarni kutamiz. Shunaqa chiroyli modellarimiz judayam ko'p, hammanglarni kutamiz, kelinglar. Qizlarjonlar, двойка, shunaqa chiroyli, qaranglar, ajoyib model. Рабочий кармашка si bor, hamma shimlari почти belida резиночка da, shunaqa chiroyli. Ремень ini xohlasanglar taqinglar, xohlamasanglar taqmanglar. Yoqasini shunaqa стойка qilishgan, juda chiroyli, shunaqa gullar bilan bezak berganlar. Пуговица si bor, satin material, качество si judayam zo'r, yumshoq, yengil, ajoyib. Mana qayerga kiysanglar ham shunaqa chiroyli modellarimiz bor. Kelinglar, qizlar, hammanglarni kutaman. Bizada доставка xizmatlarimiz bor, xohlasanglar chiqazib yuboramiz, viloyatlarga chiqazamiz. Shunaqa qilib kelaveringlar, hammanglarni kutamiz. Qizlarjonlar, shunaqa chiroyli model, qaranglar. Mana orqalari ham тройка bu, qizlar. Маечка si ham shunaqa yumshoq, badanga yoqadigan narsa, juda chiroyli. Рабочий кармашка lari bor. Boshqa nima deyishni ham bilmayman, lekin chiroyli narsa, ajoyib model. Qizlar, kelinglar, hammanglarni kutaman. Buni размер lari 36dan 48gacha. Enimdagisi 44 размер, 42si sotilibdi. Shunaqa chiroyli modellarimiz bor, kelinglar. Qizlarjonlar, shunaqa chiroyli тройка, qaranglar. Shimi ham shunaqa zo'r, кофточка si yumshoq, badanga yoqadigan narsa. Buchi mana замочка da, shunaqa belini поясочек i bor, juda chiroyli. Yengini ko'tarib qo'ysanglar ham bo'ladi, mana shunaqa qilib. Tushirib qo'ysa ham shunaqa chiroyli, ajoyib modellarimiz bor. Размер lari 42dan 48gacha. Man sizlarga 42sini kiyib ko'rsatdim. Shunaqa chiroyli modellarimiz juda yam ko'p, hammanglarni kutamiz, kelinglar. Shunaqa chiroyli ботинкlarimiz, qaranglar, buni oq rangi ham bor. Kiyganda badanga yoqadigan yumshoq narsa. Bahorda ham, yozda ham, kuzda ham kiysa bo'ladi. Shunaqa kiyimlarni ustidan kiyib olsanglar, kardigan qilib ham kiyaverasizlar. O'rangan qizlarga ham yaxshi. Любой kiyim ustidan kiyib olsa, juda chiroyli turadi. Ajoyib model. Hammanglarni kutaman, qizlar, kelinglar. Shunaqa chiroyli, bayramona, shohona kiyimlarimiz orasida сорочкаlarimiz ham bor, батникlarimiz bor, chiroyli kofta, shimlarimiz judayam ko'p bizada. Chiqaz, qizlarjonlar, shunaqa chiroyli ботинкimiz. Buni-chi, kardigan qilib kiysanglar ham bo'lar ekan, oldini ochib olib, lekin yopganda ham judayam chiroyli. Buni o'rangan qizlarimizga ham zo'r. Qora rangi ham bor. Materiali shunaqa badanga yoqadigan zo'r narsa. Buni kuzda, yozda, bahorda kiysanglar ham bo'ladi. Ajoyib shunaqa ботинкlarimiz bor. Kelinglar, hammanglarni kutaman. Qizlarjonlar, shunaqa chiroyli, qaranglar toshlarini, yenglarini qaranglar, пуговицalarini. Shimi ham shunaqa zo'r model, kiyganda juda chiroyli. Кофточкani juda yaxshi ko'rdim, ajoyib model. Shunaqa chiroyli modellarimiz bor. Kimga kerak bo'lsa, kelinglar. Размерlari 42dan 48gacha. Bilishim, man 42sini kiydim, eto manga kattaroq. Qaranglar, shunaqa chiroyli modellarimiz judayam ko'p. Hammanglarni kutib qolamiz.